Bugün 2 sümge avazingizni, ertaga 200 million sümge azodligingizni sotasizmi? Umuman olganda Mirziyoyevning hamma qonunlari kurakda turmaydi. Jamiki farmon va qarorlari kurakda turmaydi. Mana bittasi esa tashabbuskor nima deydi? 2021 yilda aprelda prezidentning qarori bilan tasdiqlangan tashabbuskor byudjetimish. Yana mahovat qiladiki, ana deydi, xalq deydi, endi deydi byudjetni taqsimlashda faol ishtirok etish huquqiga ega. Qanday qilib? Nimaymiş? 2 va undan ortiq yosh 18 yoshdan o'tgan fuqarolar, masalan, o'sha yo'l nima yaroqsiz yo'lni ta'mirlash uchun yoki ta'mir talab maktabni ta'mirlash uchun kasalxonani ta'mirlash uchun elektr tizimini yaxshilash uchun tabiiy gaz tizimini yaxshilash uchun ish qilib qayerdagi tumanda viloyatda mahallasida kamchilik bo'lsa anshularni bartaraf qilish uchun proyekt yozarmish mana shuncha mablag' kerak deb ipidan ignasigacha hisoblab chiqib proyekt yozib taqdim qilarmiş. Keyin bu komissiyaga qo'yarmiş. Imtihondan o'tsa muvaffaqiyatli, ya'ni komissiyadan, komissiya ko'rigidan ana shu nima deydi, loyihaga byudjetdan mablag' ajratilar ekan. Mana bitta men masalan bunga e'tiroz bildirsam siz aytasizki, ha sen chetga sotilgansan, mana sen muxolif fikrdagisan, tuhmat qilyapsan, lof uryapsan deysiz. Shuning uchun ham men mamlakat ichidagi mana shu tashabbuskor guruhning gadoylikdan, tilanchilikdan boshqa narsa emasligiga, bemazagarchilik ekanligiga o'sha mamlakat ichidagi hamyurtlarimizni qoldirgan izohlari asosida misol keltiraman. Mana masalan, Facebook ijtimoiy tarmog'ida ich ko'prikdan Abdumutal Inom nomi bilan mana shunday post qoldirilyapti. Tashabbusli byudjet haqida yozishyapti. Oldingi safar ovoz to'plashga shunchalik kirishib ketdikki, gadoy ham yoqasini ushlavardi. Ovoz bering debmas, 1000 so'm bering deb yurganimizda har kuni 2 milliondan topardik. Oxirida na pulimiz, na holimiz va na uyatimiz qoldi. Asfalt muammosi ham hal qilinmadi. Hukumat o'zi bajarishga majbur bo'lgan ishlarni fuqarolarni yalantirib qilishga uyalishi kerak. Eng qizig'i, siz mana shu yo'llar va hokazo infratuzilmaning ta'mirlanishi uchun doimiy soliq to'lab yuribsiz. Nega o'zi bu har qanday mantiqqa zid bo'lgan loyiha haligacha davom etib kelyapti. Yoki bo'lmasa mana Adolat partiyasining vakillaridan biri o'sha tashabbuskor byudjet loyihasini tilanchilik deya baholabdi. Keyingi paytlarda ijtimoiy tarmoqlarda 5ta yoki 2ta kola tarqatib bitta imzo olayotgan yoki bitta imzosini 1,5 litr yaxna ichimlikka sotayotgan yoki 1000 so'mga sotayotgan fuqarolarga, voqea hodisalarga nima deydi? Ro'par bo'lasiz. Mana shular haqida ijtimoiy tarmoqlar to'lib ketdi keyingi paytlarda. Bu nimadan dalolat beradi? Nahotki. Nahotki odam o'zini ovozini ikkita kolaga yoki 1,5 litr gazli suvga yoki 2 bakalashka yaxna ichimlikka sotsa. O'zingizda ovozingizni ham pulga sotib bo'ladimi?
Hatta sizge kolizge mingsum ya iki mingsum birisi buldu. Lekin siz hatta kaysi obyektini tamirlash uchun ovoz berayotganingizni ham shunga byudjetdan mablag' so'rayotganingizni ham mohiyatini ham bilmaysiz hatto. Bu dahshat. Siz mana shu sendan ugina mendan bugina qabilidagi mana shu nima deydi maddalab ketgan muammoning ortidan kech kuni kecha nima sayladingiz? Deputat sayladingiz. Oliy majlisga. Kuni kecha xuddi mana shuning ortidan prezident sayladingiz. A bugun esa sho'ringizga sho'rut to'kilib o'tiribdi. Holingizga mayonlar yig'laydi. Meni o'zim guvohi bo'lganman. Ming martalar yozdim, ming martalar aytaman va aytishdan charchamayman. Meni o'zim Oliy Majlisga deputat saylash masalasida shoshli vakil sifatida o'sha maktabda o'tayotgan o'sha saylovda nima deydi sanoq paytida kuzatuvchi bo'lganman. O'qituvchilar qanday qilib nima deydi soxta byulletenlarni solib qo'yganda oliy o'sha sanoq komissiyasiga shikoyat arizalar kiritganman. O'sha joyda dalolatnomalar tuzdirganman. Imzo qo'yib hatto o'sha tasdiqlatib ham olganman. Bir dasta byulletenni o'zlarining talabgoriga ovoz soxta byulletenni saylov qutisiga tashlab yuborilganligi haqida. Nimaga? O'sha 4-5 so'mning orqasidan. Ana shu maktab o'qituvchilariga xuddi bugun referendumda yaxshi o'tkazish uchun maktab o'qituvchilariga 6 million so'm, 6 million so'm beryapti ekanmi? 4 million, 5 million so'm. Ana shularga ham. Men o'zim guvohi bo'lganman. Haligi ovoz olish uchun puldor, lekin mana bu yerda hech narsa yo'q. Xalqni manfaatini o'ylamaydi, xalq manfaatini ko'zlovchi qonun chiqarmaydi. Qonun chiqarish nima ekanligini bilmaydi. Huquq ilmi nima ekanligini bilmaydigan odam deputat bo'laman deb Oliy Kengashga nima deydi? Ikki qisiq shashlikni pishirtiryapti. Ovoz berish uchun kelgan odamlarga bepul tarqatyapti. Choynaklarda oq obi zamzam, oq choynaklarda ikki qisiq shashlik, yarim tanon yeb ovozini o'sha odamga berib ketyapti. Shu ikki qisiq shashlikka, bir juft kalishga, 2 kilo shakarga, bir piyola achchiq obi zamzamga taqdirini almashtirishning oqibatini kechagi mana anomal sovuqda hatto O'zbekiston poytaxti Toshkent aholisi ham ko'rdi. O'zining taqdiri misolida anomal sovuqda ko'rdi. 2 kilo shakar bilan 100 gram aroqqa yoki 2 six shashlikka bir juft kalishga ovoz berishning oqibati nima bo'lishini ko'rdingiz. Ana endi bugun nima qilyapsiz? Bugun arzimagan ming so'm uchun yoki bo'lmasa 2 bakalashka suv uchun ovozingizni sotyapsiz. Bu ana shu diktaturaga asoslangan Mirziyoyev rejimining telbaligi bundan boshqa narsa emas. Telba bo'lmasa tilanchilik qildiradimi odamlarni? Gadoylikka o'rgatadi. O'zi shu siz ham qashshoq qilib tashladi aholini. Qasddan qashshoq qilindi. O'sha zulm mashinasini ishlatib, odamlarni nochor qilib, muttaham qilib, o'sha o'ziga muti qilib qo'yib, shuning orqasidan hukumatni boshqarish va xalqning jilovini ushlab turish uchun. Men aminman, bugun arzimagan 1000 so'mga 2000 so'mga ovozini sotayotgan fuqarolar yoki bo'lmasa 2 bakalashka yaxna ichimlikka ovozini sotayotgan fuqarolar ertaga kechirasiz. Xuddi mana bu Putin Ukrainaga bostirib kirganday, bosqinchilik urushi qilganday, Xitoy bostirib kirsa va sizga 2 bakalashka emas, 200 ming dollar beraman desa, butun bir O'zbekiston darvozalarini ochib berasizmi? Sotib berasizmi? Bor budingizni ochib berasizmi? Bu nima degan gap? Shu bizni madaniyatimizga, bizni ma'naviyatimizga to'g'ri keladimi?
Bu haqda nə Mirziyoyev oylaydı, nə Saida Mirziyoyeva oylaydı, nə Kamuljan Allamjonov, nə Sardorbek Anosh Sokmoylov, ya ki baş vazir Aripov oylaydı. İndi anovu özüge maslahatçı kılıp olgan Shuhrat G'aniyevlarni gapirmasa ham bo'ladi. Ularda ma'naviyat degan narsaning o'zi yo'q.